Xayrli ishlarda faol bo'lgan saxovatli kuzatuvchilarimizning e'tiborini galdagi lavhaga qaratmoqchimiz. Oila sizning g'amxo'rligingizga muhtoj, salomatlik uchun ular kurashyapti. Imkoningiz bo'lsa yordam bering. Gulchehropa 2 yoshli farzandini ko'rmaganiga 3 oy bo'ldi. Turmush o'rtog'ining singlisi uchun jigarini yarmini berib tezroq sog'ligiga tiklanishni niyat qilgan ayol bemor qizi bilan Hindiston davlatiga shifo istab ketgan edi. Ular haqida o'tgan dasturimizda gapirgan edik. Oradan 3 oy o'tib jarrohlik amaliyoti o'tkazildi, lekin mablag' yetmasa-da qilingan amaliyotning qarzlari hali ham to'lanmagan. 2018-yildan beri jigar sirrozi bilan davolanib kelyapti. Hindistonga yetib keldik, davolatib hozir Hindistonda operatsiya qilgizdik. 20 ming dollar bilan operatsiya qilgizib, esalom olib chiqib oldik. Allohga shukur. Holatlari yaxshi. Qaynisining ahvoli juda jiddiy edi. Kelib bolnitsaga yotqizdik. To'lovni 20 ming dollar qilyapti. Qon guruhimiz bir xil bo'lganligi uchun bizga yana 20 ming dollar mablag' qo'shilgan. Jami 40 ming dollar mablag' to'lashimiz kerak bo'lyapti. Hozir qo'limizda yana 20-25 ming dollar mablag' kerak bo'lar. Yasinsadan qarzimiz bor. E'zoza va Gulchehroba yaqinlarini juda ham sog'inishgan. Ular hozirning o'zidayoq uylariga qaytishni istaydi, lekin katta miqdordagi qarzlar sabab kelishning imkoni bo'lmayapti.